Qo'lim kesib. Ko'zingga qaramaysanmi, kuchak? Ukang qani? Kel, qo'liga siy. Ha, как раз da, ha. Ona, men barmog'im kesib oldim. Voy bacham, yo'qdat bo'lmaysanmi? Bor, doktor chaqir tez. Nima, qo'lim kesilgan. Voy! Yig'lama, мороженое beraman, ha? Nonchaligidan olib beraman. Ona, oyog'im qayirib oldi. Ko'zingga qarasang o'lasanmi? Ko'rmisan? Oqizma mishig'ingni, bor, tovuq katakka kirib tuxumni olib chiq, sarig'ini qo'yamiz. Ona, men qo'lim qayirib oldim. Nima bo'ldi, polvonim, yo'qdat bo'lmaysanmi? Qani, qani ko'ray, hozir rentgenga olib boramiz, bolam. Ona, tuxum sarig'idan bog'laylik. Tuxum sarig'ini boshingga bog'lagin, tushundingmi? Rentgenga olib boramiz dedim. Rentgenga ketamiz. Men ketdim, koptogim olib kelaman. Ha, ehtiyot bo'l, bacham. Mana ragetkam olib kelay. Ey, mollaga suv berib kel. Bachokani to'ldirib ol. Ikki etak bet o'rib qo'y. Zaldorini terib qo'yish kerak. Yerni ham og'dar. Hozir ukam ichib yurmansizlar-ku. Ha? Ko'ylagingga nima qildi? Futbol o'ynab yiqilib yirtdim, urishmaysanmi mani? Yangi ko'ylak olib beraman, bacham. Aylanib ketay, polvonim, narsat senga. Ho, narsat, men yaxshi ko'raman buni. Nima degandim sen palazga? Ha? Nima degandim? Tinchlikmi? Bu reza bir hafta oldin kiyimini yuvib bergandim. Qarang, kir qilib tashlagan.